jumladan 1991 yilda va 2000 yilda tug'ilgan yangi ariqli ikki nafar mast holdagi shaxslar tuman markazidagi istirohat bog'i hududida tumanning yangiobod mahallasida istiqomat qiluvchi 1986 yilda tug'ilgan shaxs bilan o'rtalarida kelib chiqqan nizo tufayli o'zaro urushganliklari. 1986 yilda tug'ilgan shaxs 1991 yilda tug'ilgan shaxsning boshiga qo'li bilan urganligi va u olgan jarohati tufayli hodisa joyida vafot etganligi gumonlanuvchi ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olinganligi hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilayotganligi yig'ilish ishtirokchilari e'tiboriga ma'lumot uchun yetkazildi shundan keyin viloyat prokurori ushbu jinoyatning kelib chiqishiga sabab bo'lgan omillar dastlabki tergov va sud organlari tomonidan batafsil o'rganilishini o'z navbatida jinoyatlarning oldini olish va yoshlar bilan ishlash masalalariga mas'ul bo'lgan shaxslar hamda yangiobod mahallasi yettiligi faoliyatiga ham tanqidiy nuqtai nazardan baho berilishini aytib o'tdi shundan keyin viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i yangiariq tumanida jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish ularning bandligini ta'minlashga qaratilgan chora tadbirlar to'g'ri tashkil etilmaganligini ta'kidlab mas'ul xodimlar xodimlarning xatti harakatlarga baho berish maqsadida xizmatga oid tekshiruv tayinlanganligini ma'lum qildi shundan keyin jinoyat sodir etilgan hudud ya'ni yangiariq tumanining yangiobod mahalla fuqarolar yettiligi tomonidan mahallada olib borilgan targ'ibot tashviqot hamda profilaktik chora tadbirlar shuningdek mahallabay xonadonbay usulida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobotlar tinglandi shuningdek gumondorning qo'ni qo'shnilaridan mazkur jinoyat yuzasidan fikr mulohazalar va kelgusida bu kabi mudhish jinoyatlarning oldini olish borasidagi takliflar tinglandi yangiariq tumani sektor rahbarlariga kelgusida ko'cha va jamoat joylarida aholi xavfsizligini ta'minlash jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida tuman ichki ishlar bo'limi va milliy gvardiyaning hududiy bo'limi bilan o'zaro hamkorlikni kuchaytirish unga xizmatga jalb etilgan shaxsiy tarkibning faoliyatini to'g'ri tashkil etish bunda ko'ngilochar maskanlar va aholi sayr qilishi uchun mo'ljallangan bog'larni patrullik naryadlarning xizmat hududi sifatida to'liq qamrab olish lozimligi tushuntirildi muhokama yakuniga ko'ra o'z xizmat vazifalarini bajarishda kamchiliklarga yo'l qo'ygan mas'ul shaxslarni intizomiy javobgarlikka tortish masalasi o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqilishi yuzasidan qaror qabul qilindi